Bugün endi jahl haqida suhbatlashyapmiz. O'spirin yigitlarni, qizlarni ham jahli o'zgacha bo'ladi. Ha, va bu o'sha davrdada. Bu juda ham muhim davr hisoblanadi, chunki o'sha ota-onalar bilan o'zaro munosabat, tengdoshlar bilan o'zaro munosabat. Jahli burnining uchida deyshadi, undan-da yaqinroq turadi lekin. Yoshlarimizda qanday kechyapti bu jarayon? Kim ko'p jahldor? Nurzidaxon. Oo. Qarqa bo'lib ketadilar, hikmat. O'ylamasdan. Jahllar chiqadilar. Nurzida nima jahlingizni chiqaradi? Nurzida. Nimadir yoqmasa, umuman gapirgim kelmaydi. Gapirmay qo'yasiz, a? Shunaqa. Sizda qanday kechadi bu? Menda umuman sahnada jahlimni ko'rsatgim kelmaydi. Nahotki jahl yo'q inson ham bor bo'lsa bu dunyoda. Birovlarga ko'rsatib yoki kimadir dilga namoyish qilmaysiz. Hali hayot oldinda.